Navoz aka, hali uxlamadingizmi? Ha, endi ishlarim bor. Грунтовка lik ekan, грунтовка sini sepib qo'yib, ertaga keyin, xudo xohlasa. Ha, bu sepib ichirasiz. Грунтовка si borligini bilmadik. Hey. So'rab qiling o'shaning uchun. Mana, xudo xohlasa, darvozamiz. Mana trassa sepishni o'sha boshlagan ekanlar, грунтовка si bor ekan. Endi buni olib tashlaysizmi? Ha? Hey, o'ziga o'zi ishtilayapsiz-da. Xudo xohlasa, bomba darvoza. Ko'ringlar, ideal chiqqan. Ichiga нержавейка qo'yib beramiz. Va darvozamiz eni 4 metr, bo'yi 285 midi bu bo'yi? Mana shunaqa 285, 290 atrofida. Eni 4 metr ammo. Xudo xohlasa, ideal стойка lar 8 8, taylari швеллер. Ko'ringlar, baho beringlar. Kimga shunaqa xizmatlar zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. Zo'r qilib chiqarib beramiz. Eson bo'linglar.